86 qism 51 sabab namozdagi qavllar ma'nosini tushunib yetish 10-si salomdan oldin o'qiladigan duolar ma'nosi o'qilishi Allohumma inni a'udzu bika min azabil qabr va a'udzu bika min fitnatil masihid dajjal va a'udzu bika min fitnatil mahya va fitnatil mamat اللهم إني أعوذ بك من المأثم والمغرم مانوس يا الله قبر عذابدن منگ پناه برشين سوريمن يا الله مسيح دجال فتنسدن پناه برشين سوريمن يا الله تريكلكتا خمد علم فتنسدن پناه برشين سوريمن يا الله گناهتن qarzdan panoh tilayman. Oyisha roziyallohu anhodan rivoyat qilinishicha Rasululloh sallallohu alayhi va sallam namozda Allohumma inni a'udzu bika min azabil qabr va a'udzu bika min fitnatil masihid dajjal va a'udzu bika min fitnatil mahya va fitnatil mamat. Allohumma inni a'udzu bika minal ma'sami wal maghram deb duo qilardilar. Bir kishi u zotga, Ey Rasululloh, qarzdan juda ko'p panoh so'rayapsizmi? Dedi. U zot, agar kishi qarzga botib qolsa, yolg'on gapiradi, va'dasiga xilof qiladi, dedilar. Allohumma inni a'udzu bika min azabil qabr. Yo Alloh, qabr azobidan menga panoh berishingni so'rayman. Ya'ni Barzax hayotidagi azob uqubatlardan panoh so'rayman. Bu yerdagi qabrdan murod faqat mayyit ko'miladigan yer emas. Zero banda vafot etib yerga ko'milmasligi, olovda yonishi yoki suvda cho'kishi mumkin. Qabrga ko'milgan ham, ko'milmagan ham barzax hayotini boshidan kechiradi. Mazkur duoda mana shu muddat ichida bo'ladigan qiyinchiliklardan najot so'ralmoqda. Va a'udzu bika min fitnatil masihid dajjal. Yo Alloh, Masih Dajjal fitnasidan panoh berishingni so'rayman. Masih Dajjal fitnasi Odam alayhissalom yaratilganidan beri yer yuzida sodir bo'ladigan eng katta fitnadir. Shuning uchun har bir payg'ambar qavmini Dajjal fitnasidan ogohlantirgan. Masih Dajjal fitnasi dunyo fitnalaridandir. Chunki mayyitlar undan salomat bo'ladilar. Va a'udzu bika min fitnatil mahya va fitnatil mamat. Yo Alloh, tiriklikda ham o'lim fitnasidan panoh berishingni so'rayman. Fitna so'zi bu yerda imtihon, sinov ma'nosida kelmoqda. Tiriklik fitnasi inson hayotlik chog'ida duch keladigan sinovlar, shahvatlar, shubha gumonlar, jaholat, musibatlarga sabrsizlik va shu kabi turli tuman sinovlardir. Alloh xohlagan kamsonli bandalargina bu fitnalardan omon qoladi. Dunyo fitnasi asosan ikki narsa: shubhalar hamda shahvatlar atrofida bo'ladi. Shubhalar manbai jaholatdir. Ilmsizlik, g'ofillik sabab inson haqni botil, botilni haq, halolni harom, haromni halol deb o'ylaydi. Aldovni chapdastlik, nomahramlarga xirs bilan qarashni hurriyat deb biladi. Oqibatda gunohga botadi. Shahvatlar manbai esa havoyi nafsdir. Masalan, bir odam haq nimaligini biladi, biroq nafsi uning teskarisini qilishga undaydi. Shuning uchun har bir banda doim Alloh taologa duo qilib, qalb kasalliklaridan asrashini so'raydi. O'lim fitnasi jon chiqish vaqtida o'limdan so'ng bo'ladigan sinovlar, jumladan shayton vasvasasi, sakarot mashaqqati, qabrdagi savol-javoblar, azob-uqubatlar va hokazo. Alloh taolo barchamizni tiriklik va o'lim fitnasidan asrasin.
Allahumma inni a'udhu bika min al-ma'tham wal-maghram. Ya Alloh, gunohdan, qarzdan panoh tilayman. Bu yerda insonni gunohga yetaklaydigan amallardan, qarzni ado etishga qurbi yetmay qolishdan panoh so'ralmoqda. Zero, qarzga botgan odam yolg'on gapirishga o'rganadi. Qarzimni ertaga, indinga yoki bir oydan keyin beraman deydi. Lekin so'zida turmaydi, va'dasiga xilof qiladi. Aslida zarurat tug'ilganida qarz so'rash joiz. Ammo bo'yni bilan qarzga botib, uni to'lashdan ojiz qolish noxush holatdir. Shuning uchun bundan ham panoh so'raladi. O'qilishi. Allohumma inni zalamtu nafsi zulman kathira va la yaghfiru adh-dhunuba illa ant faghfirli maghfiratan min 'indik warhamni innaka antal ghafurur rahim. Ma'nosi: Yo Alloh, men o'zimga juda ko'p zulm qilib qo'ydim. Barcha gunohlarni yolg'iz o'zing kechirasan. Shunday ekan, dargohingdagi ulug' mag'firatla meni kechir. Xolimga rahim ayla. Zero sen gunohlarni kechiruvchi, rahimli zotsan. Rivoyat qilinishicha Abu Bakr Siddiq roziyallohu anhu bir kuni Rasululloh sallallohu alayhi va sallam oldilariga kelib, namoz o'qishim uchun menga bir duo o'rgating dedi. Shunda Rasul akram alayhi salom Abu Bakrga mana shu duoni o'rgatdilar. Allohumma inni zalamtu nafsi zulman kathira. Yo Alloh, men o'zimga juda ko'p zulm qilib qo'ydim. Odam bolasi garchi siddiq, o'ta rostgo'y bo'lsa ham, uning nuqson kamchiliklari, gunohlari ko'p. Zero, banda turli ne'matlar bilan siylangan. Ularning bir qismiga shukr qilishga da toqati yetmaydi. Shuning uchun zaifligini e'tirof etib, Allohga ko'p istig'for aitsa, gunohlarini kechirishini o'tinib so'rasa, bandaga xos ish qilgan bo'ladi. Va la yaghfiru adh-dhunuba illa ant faghfirli maghfiratan min 'indik warhamni innaka antal ghafurur rahim. Barcha gunohlarni yolg'iz o'zing kechirasan. Shunday ekan, dargohingdagi ulug' mag'firatla meni kechir. Xolimga rahim ayla. Zero sen gunohlarni kechiruvchi, rahimli zotsan. Banda ojizligini tan olib, Allohga istig'for aitsa, xoliga rahim qilishini o'tinib so'rasa, Alloh uni kechiradi. Zero gunohlarni faqat Alloh kechiradi. U zot bandalariga rahim qiluvchi, mehribondir. O'qilishi: Allohumma a'inni ala zikrika va shukrika va husni ibadatik. Ma'nosi: Yo Alloh, seni zikr etishda, bergan ne'matlaringga shukr qilishda, o'zingga chiroyli suratda ibodat qilishda menga yordam ber. Zikr Qur'on o'qish, shar'iy ilm olish, tasbih yoki hamd aytish va hokazolarni o'z ichiga oladi. Shukr esa Alloh bergan ne'matlarni eslab, unga hamdu sanolar, maqtovlar aytishdir. Bu yerda avval zikr, keyin shukr kelishiga sabab, agar inson Parvardigorini eslasa, bergan ne'matlariga shukr qiladi. Ularni hojasi rozi bo'ladigan joylarga ishlatadi. Chiroyli suratda ibodat qilish deganda, ixlos bilan Allohga qullik qilish nazarda tutiladi. Zero, ibodat xolis bo'lmasa, sunnatga muvofiq bajarilmasa, undan hech qanday foyda chiqmaydi. Alloh tarafidan qabul qilinmaydi. Banda ibodatni go'zal qilishi uchun ham Allohning ko'magiga muhtoj. Ziyovuddin Rahimning Namozda xushu kitobidan.